Sherali Jo'rayev mani otam. Otam bilan biz o'sha otam bilan onam ajrashish kuniga qadar birga yashaganmiz. Nikohli farzandman men, ya'ni benikoh farzand emasman. Men 43 yil indamasdan keldim. Hech qachon otamni tinchligini buzmaslikka harakat qilib, yigit sifatida, erkak sifatida, ya'ni otamni so'zlarini ikki qilmaslikka harakat qilib keldim shu paytgacha. Birinchi o'rinda men otamni shaniga yomon gap bo'lishini xohlamayman. Ukamiz Shohjahon tarafdan bo'lgan mana shu internet sahifasiga qo'ygan sentyabrning 15-chi sanasi atrofida qo'ygan "Sen kimdan va kimdan dunyoga kelganliging va kimning farzandi ekanligini bilmaydigan, o'zingdan ham shubhalanadigan" degan ma'nodagi gaplarni gapirgani uchun bu narsa menga, mana onam shaxsiyatiga tekkani uchun men onam uchun bu yo'lga kirishdim. Sizlar nima xohlayapsizlar mendan? Men sizlarni tegmadim. Mana otam o'ldi. Kelmasin dedinglar, janozaga ham kelgizmadinglar, bormadim. Bekinib, yashinib, Ko'kcha masjidiga janoza kuni kepkala achkilar kiyib olib, oxirgi saflarda ko'chada o'qidim janozani. Bir joyda to'yda ashulasini aytsam, otamni uyimga xat keladi. Aytmang, mualliflik huquqini buzyapsiz deb. Shohjahonni shu internet, Instagram sahifasiga qo'ygan murojaatidan keyin bu narsa sabab bo'ldi. Onamni shanini himoya qilish uchun men Asakaga yo'l oldim, o'sha ota hovlimga va amakim bilan ko'rishib, video material yozdim. Ya'ni kichik video film yozganman. Bu hamma dalillarni biz sudga taqdim qilganmiz. Amakimni meni yoshligimni, bolaligimni aytib bergan paytlari va dadamni o'g'li ekanligim haqida tasdiqlovchi gaplari va hokazo. Va amakimni iltimos qildim, men birgalikda Toshkentga kelib, birgalikda gen ekspertiza, ya'ni DNK O'zbekiston Davlat Respublikasi Hadisha Sulaymonova nomidagi sud ekspertizasida DNK o'tkazishlikni iltimos qildim. Iltimosimni rad etmadilar va biz DNK o'tkazdik. 94% menimcha 94% amakimni jiyani bo'lib chiqdim. Kelgusida Shohjahon va Zohir Shohjo'rayev va yana singillarimiz bor va boshqalar deb ko'rsatganmiz. Ular bilan ham hammasi bilan shu ishga aloqador amakilar, amakilarda o'g'illari hammasi bilan DNK gen ekspertizasini tayinlashlikni iltimos qilmoqchiman.